Bektemir tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan amaliy o'quv taktik mashg'ulot o'tkazildi. 4000 ga yaqin ishchilarga ega bo'lgan maskanda o'tkazilgan mashg'ulotda yong'in qutqaruv bo'linmalarining yong'in bo'lgan manzilga borganda maskan hududi bo'yicha yetarli ma'lumotlarga ega bo'lishlari, favqulodda vaziyatlar bo'lganda evakuatsiya hamda qutqaruv ishlarida ishchi xodimlarni tezda qutqarish bo'yicha harakatlar amalga oshirildi. Mashg'ulot davomida ishlab chiqarish korxonalarida yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish yoki unga e'tiborsizlik oqibatida yuzaga kelgan yong'inda birlamchi harakatlarni to'g'ri amalga oshirish, qanday harakat qilishlar bo'yicha ishchilarning o'quv ko'nikmalari mustahkamlandi.